Voy oyi, nima qilyapsiz? Bering, o'zim yuvib beraman. Qoch, o'zimni kirimni o'zim yuvaman. Amal, yuvib berardim. Voy oyi, nima qilyapsiz? O'zim qilib beraman dedim-ku shu ovqatni. O'zimni ovqatimni o'zim qilaman. Nima unaqa ish qilyapsiz, oyi? Bo'ldi, bor. Nima qilyapsan? Ber bu yoqqa, bor. Menga berma, o'zim xonamni o'zim tozalayman. Oyi, nima qilyapsiz? Nima qilganingiz bu? Bering, o'zim shuni artib qo'yaman. O'zim uyim, o'zim tozalayman. Nimaga menga anchadan beri bunaqa kesatuv muomala qilyapsiz, oyi? Manga qara, mana shu uyga kelib ovqatni ham qilyapsan, kirlarni ham yuvyapsan, uylarni ham tozalayapsan. Mana qaynona qaynotang bo'lmasa ham shu ishlarni uyda qilyapsan-ku. Lekin eringni uyida shu ishlarni qilsang, kam bo'lib qolasan. Qaynona qaynotangni xizmatini qilsang, bo'yning uzilib yerga tushadi. Mani uyimga kelib, mani mehnatimni qilganingdan ko'ra, eringni uyida uni xizmatini qilib, qaynona qaynotangni xizmatini qilib, ularni roziligini olgin. Ering shu bilan xursand bo'lyaptimi? Demak, qilishing kerak. Qaynona qaynotang biror ish buyursa, darrov yomon ko'rasan. Alohida yashayman. Men ularni xizmatini qilishga majbur emasman deb mani uyimga kelib olasan. Mana shu mehnatlarni mani uyimda ham qilyapsan-ku. Noshukur ayol, tez uyimdan chiqib, o'z uyingda hurmat, izzatingni bilib o'tirgin. Nafsingga erk berib, uyi qonunlarni o'zgartirmagin. Qaynona qaynotangni xizmatini qilish yoqmasa, baribir mani uyimga kelib shu ishlarni qilasan. Mani ona o'rnida ko'rib, ularni ota-ona o'rnida ko'rmayapsanmi? Fazilatli ayol bunaqa bo'lmaydi. Kelinmisan? Kelinman. Unda bilib-bilib kelinlik vazifalaringni bajarib qo'ygin. Ana, ering keldi. Men chaqirdim. Sen olib ketishga keldi. Har bitta gapim qulog'ingda qolsin. Boshqa bu xatoni takrorlamagin. Xo'p bo'ladi, oyi. Boshqa unaqa xato qilmayman. Bor. Ering kutib qoldi. Bor.